Bundan ro'parasi 65 yil muqaddam koinotga ilk bor uchgan kosmonavt Yuriy Gagarin o'zining tarixiy parvozini mana shu so'z bilan boshlagan edi. Biz esa Olimpiya shaharchasida start olgan taekvondo WT bo'yicha yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatini mana shu so'zlar bilan boshlaymiz. 15-bor o'tkazilayotgan bu galgi jahon chempionatida 115 ta mamlakatdan 1000 nafarga yaqin sportchi qatnashmoqda. Bellashuvlar 20 ta vazn toifasida o'tkazilyapti. Ushbu musobaqa Olimpiya shaharchasida tashkil etilayotgan birinchi jahon chempionati sifatida tarixda qoladi. Butunjahon taekvondo federatsiyasi uchun esa yangi qoidalar asosida o'tkazilayotgan birinchi turnir sifatida ahamiyatli. Bellashuvlarda Rushanaxon Ravshanova, Omonbek Otabekov kabi Bahrayn 2025 Osiyo yoshlar o'yinlari g'oliblari yurtimiz sharafini himoya qilishadi. Bugungi bellashuvlarda 3 nafar sportchimiz medallar uchun kurash olib bormoqda. Murosasiz bahslarda hamyurtlarimizga omad tilaymiz.